Alaykum, assalomu alaykum. Bizani kanaldan uzoqlashmanglar. Bizani kanalda yangilik, tekin telefon yutib olishni xohlaysanmi? Birinchi marta bizani kanalda challenge o'tiryapmiz. Bizani kanalimizda Dilshodbek Madnazarovni "Xudodan qo'rqsang" degan qo'shig'ini challenge etib o'tiryapmiz. Xudo xohlasa, bemalol yoshi katta 7 dan 70 yoshgacha hammaga taklif etib qolamiz. Xohlasangizlar cover, xohlasangizlar прикольный, xohlasangizlar kino tushanglar. Bir oy ichida kimnidir просмотр i zo'r yesa, xudo xohlasa, o'zim telefon подарка etaman, nasib etsa. Videolarimizni kutib qolaveringlar, yangiliklarni zo'rini kutinglar. Bizning kanalda shartlari bor, bir dona sharti bor. Ya'ni birinchi, yani bir shartimiz, ko'rsangizlar, 25 tona odamga подписка bosgan bo'lsangiz kerak. Ular обязательно bosadi. Yana bir sharti olinglar, kommentariyani zo'ri bo'lsin, eng ko'p kommentariy yig'gani, eng zo'r просмотр bo'lgani, xudo xohlasa, birinchi o'rinni beramiz. Xudo xohlasa, challengeimizni bugundan boshlab beramiz. Nasib etsa, hammaga omad. Men kutib qolaman. Ey ayol kishilar ham, yosh bolalar ham, farq yo'q. Hammaga ketaveradi. Olgan videolaringizni menga tashlab bersangiz ham, o'zim kollaboratsiya etib, sizlar bilan ulashib, xudo xohlasa, bir-birimizni videolarni ulab, videolarni качественный etib olib chiqarishga harakat etamiz. Nasib etsa, bizdan uzoqlashmanglar. Navruz Xo'jaga obuna bo'lib qo'yinglar, Navruz Xo'jani kommentariyalarini yozib qoldiringlar. Asa ketdik, soatni beramiz.